Foydadan geçib, zarara girib degan narsa yo'q. Foydasi bilan beriladi. Bunday narsa aytdim, mushuk tekinga oftobga chiqmaydi degan narsa deydi. Mushuk tekinga oftobga chiqmaydi. Bu yerda shatadi, siz magazindan kelganingizdan keyin уже sizni miyangizni udoq berib tashlaydi, uni so'ylab tashlaydi, buni so'ylab tashlaydi. Siz уже kalla charchab ketgandan keyin nima narsani shatib qaytayotganingizni bilmay qolasiz. Bir konditsioner oladigan bo'lsangiz, do'stlar, yana 50lik ham emas, 55lik televizor qo'shib beraman. Smart Androiddan 4K UHD formatda ko'rsatadi, ikki pulti qoladi ichida. Bir dona oladigan bo'lsangiz, yanında bir dona ya ko'rsatgan televizorim borku, shundan bir dona oladigan bo'lsangiz, bir dona 65lik японский Toshiba televizoridan qo'shib beraman. Bahosini bilasizlar, 7 million, 7,5 million so'm sotilib turibdi. Bir televizorga bir televizor, mayda chuydasi yo'q. Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizdan bo'lsin deydi-ku. 10, 15 million so'mlik холодильник larni oladigan bo'lsangizlar, do'stlar, bizada ajoyib emas, sizga bir dona 4 million, 4,5 million so'm sotib turgan avtomat kir mashina qo'shib beriladi. Bu hammaga, do'stlar. Assalomu alaykum. Texnomir kanali obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bizada xudo xohlasa qistanmayin, og'irdayotmayin, urushmayin, chaqirmayin, спокойный video ishlaymiz. Birinchi adres tushuntirib o'tamiz, do'stlar. Bu yoq tarafdan kelaverish, bozordan kelaverish bo'ladi. Kommunizm поворот o'tasizlar, o'ng qo'lda Texnomir do'kon chiqadi. Bu yoq tarafdan kelaverishimiz telebashyadan kelaverishimizda bu yoq taraf chap qo'limizda bo'ladi. Qadrli obunachilar. Ya. Do'stlar, xudo xohlasa, videoni boshida agar toza ko'rib turgan bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, yaxshi ma'rifatli videolarni chiqarib turamiz. Ajoyibundan и qo'ldan kelgancha zo'r-zo'r aksiyalarni qo'yib beramiz. Kanal obunachilar uchun ham отдельный bo'ladi, общий obunachilar uchun отдельный qo'yamiz. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar, xudo xohlasa foydali va manfaatli bo'ladi. Endi do'stlar, kelinglar, xudo xohlasa yana buyonimiz hozir aprel уже may yariga qarab ketib borayotir. Sezonniy narsalar bilan tanishib chiqamiz, xudo xohlasa magazindagi. Birinchi bo'lib xo'jalik bor холодильник lardan boshlaymiz. Hammaga kerak, уже buyoni issi kima nechik, masalan, холодильник kerak bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, oldin aytib o'tib ketamiz, topiladi. Любой brendlarimiz bor. Eng arzon холодильник larimiz 2 million 200 ming so'mdan boshlanadi, do'stlar. 2 million 200 ming so'mdan boshlab 2,5, 2,800, 3 har xil ketaveradi. Do'stlar, yana bizada ko'rib turibsizlar. Kima nechik холодильник kerak bo'lsa degandek, LG'larni yana 1 metrliklaridan ham bor, do'stlar. Belgisi bor keyin. Bular hamma biladi. No frost shaklida ishlaydi. Puflab sovutadigan bo'ladi, 10 yil garantiya bo'ladi. Motoridan o'zini 3 yil garantiya bo'ladi, do'stlar. Ishlatib ko'rgan bu brendni hamma biladi. Endi bundan tashqari hozir, do'stlar, endi yangiliklar bo'lib turibdi. Masalan, toza firmalar chiqib turibdi. Har xil firmalar ko'p hozir, dim ko'p. Endi bularning ichida yaxshisi ham bor, yomon ham bor, do'stlar. Umumiy aytishimda, avvaldan gatirganlari bor, toza qo'shilib turganlari bor. Masalan, toza qo'shilib turgan ichida sifatli chiqib turgani bor, sifatsiz chiqib turganlari bor. Hozir nechik bo'lib turibdi, do'stlar? Sifatsiz vajdan ham sifatli deb sotadi. И otni kallasini deyatib aksiya qo'yib beramiz deb turib, bundan ham sifatdan ham nayizdan yeb ketib turgan yerlar ham bo'lib turibdi, do'stlar. Shuning uchun ehtiyot bo'lamiz va qistanmen ko'rib tanlab olishingizni tavsiya etamiz, do'stlar. Sababi hozir bir kunda kamida 5 video chiqib turibdi. Nada? YouTube'da ko'rib o'tiribman, to'g'risam. Hozir men ko'p o'zim endi o'zimga yarasha klientlar nelar bor. Temur chiqmaysiz, uka chiqmaysan, chiqib tur, ko'rinib tur deydi. Shuni hisobini endi bir konkretniy o'zim kanalimda bir chiroylatib sizlarga video olyapman. Xudo xohlasa qisqacha qo'ldan kelgancha tushuntirish berib o'tish uchun. Shuning uchun do'stlar, oldindan yana bir tavsiya beraman. Menchalik katta подарки vaja uchavermanglar. Masalan, 3 millionlik vaja, 3 millionlik narsa qo'shib beramiz deydi, 4 millionlik narsa. Hech kim ham biladi, hamma biladi, hech kim sir emas u narsa. Mushuk tekinga oftobga chiqmaydi. Bu yerda ishlatadi. Siz magazindan kelganingizdan keyin уже sizni miyangizni udarg'an berib tashlaydi, uni so'zlab tashlaydi, buni so'zlab tashlaydi. Siz уже kalla charchab ketgandan keyin nima narsani ishlatib xarid etganingizni bilmay qolasizlar, to'g'risi. Shuning uchun qistamang, kelinglar, yuringlar va ahamiyat beringlar. Iloji boricha брендовый narsa olinglar. Brend baribir yaxshi, sababi ular uzoq avvaldan ishlab kelgan, ko'p vaqtdan buyon odamlar ishonchini qozongan narsalar bo'ladi. Подарка ga uchavermasliklaringizni tavsiya qilamiz, do'stlar. Endi bu qisqacha bo'lib ketdi. Endi, do'stlar, подарка uchganda nechta bo'ladi? U подарка ni, masalan, bo'ladi, o'rnatib qo'ysa bo'ladi и o'ta слишком bo'ladi. U narsani o'zlaringiz ham tushunib yetasizlar u narsani. Do'stlar, qaranglar, shu yerda yana o'rtacha bo'yli yerda nolda turibdi. Shu Indesit холодильник lar, российский элита холодильник lar, yana hammasidan yana bor. Yana shu холодильник lar, masalan, 3 million so'mlik холодильник, do'stlar. Bunga 3 millionlik подарок qo'shib berish iloji yo'q. Kelsangiz ham, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha arzonlatib, chiroylatib beramiz va sifatini, качество sini javob beramiz, do'stlar. Endi bu tarafga keladigan bo'lsak, yana Hisense'lar bor. Yana bunday no frost katta холодильник lar bor. Endi bu холодильник larga keladigan bo'lsak, do'stlar, bu холодильник lar summasi baland bo'lgandan keyin подарки, aksiya qilib qo'shib bersak to'g'ri keladi bunday narsalarga. Sabab объем katta, summasi katta. Bunga bir подарок qo'shib bersak yarashaveradi deydiku, keladi. Endi, do'stlar, qaranglar, холодильник lar, bilasizlar, muzlatib ishlaydi, ushlab ishlaydi. Bu no frost deb aytiladi, no frost deb aytiladi. Yana, masalan, yana 100 российский холодильник larimiz bor, bularni ham muzlatib ishlaydigan variantlari. Bu taraflarimizda esa yana no frost холодильник larimiz bor, do'stlar. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaversangizlar, xudo xohlasa, chiroylatib, законный etib, ham aksiyani реальный sidan qilib beramiz. Bu yerda yana Valna firmalar bor, Pozislar bor, Artellar bor. Endi bular haqida birma bir ma'lumot ber desangizlar, do'stlar, agar kommentariya yozib ketinglar, birma bir обязательно vaqt ajratib, erinmasdan to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Shuni ko'ramiz. Agar shu narsa, agar kommentariy yozinglar, ko'proq layk qilsa, shu narsani qilib beramiz, do'stlar. Просто bizada tushuncha shunday bo'ladi: ko'rib turgan odam vaqtini ko'proq olib qo'ymaydi deb turib, bir qator shunday aylantirib o'tib, qisqaroq video qilib ketishga harakat etamiz, do'stlar. Endi bunday qiziq yerine keldik. Холодильник oldingizga keldingizlar, Texnomerga keldingizlar, холодильник oldingizlar. Endi холодильник ni hech kimdan oldingizlar? Холодильник oldingizlar, og'a, no frost холодильник 5 milliondan yuqorida bo'lgan, 5, 6, 6,5, 7, 10, 15 million so'mlik холодильник larni oladigan bo'lsangizlar, do'stlar, bizada ajoyib bundan sizga bir dona 4 million, 4,5 million so'm sotilib turgan avtomat kir mashina qo'shib beriladi. Bu hammaga, do'stlar, o'zlarimiz obunachilar uchun ham, boshqalar uchun ham, xudo xohlasa. Bular официальный qo'yilib turibdi. Bular bir холодильник ga bir dona avtomat kir mashin. Buni lekin soni va vaqti chegaralangan bo'ladi. Buni bir hafta qo'yamiz, 5 kun ham emas, 10 kun ham emas, bir hafta qo'yamiz. Bugun video chiqsa, bugundan hisoblanadi. Ertangan chiqadigan bo'lsa, ertaga chiqqan kundan hisoblab bir hafta, 7 kun davom etadi bu aksiyamiz. No frost, siz xohlagan tur no frost 5 milliondan yuqori холодильник larni oladigan bo'lsangiz, bir dona avtomat kirmani qo'shib beramiz, do'stlar. Endi bu tarafa, xudo xohlasa, konditsionerlarni, televizorlarni shuni tanishtirib o'tib ketamiz. Shu холодильник, konditsionerlarga o'tamiz, сезонный narsalar. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, televizorimiz ham televizor. Yana qo'l yetmiyor, kim nechki kerak bo'lsa deganda yana topilaveradi bizada, do'stlar. Shu televizorlarimiz 35 million so'm, 40 million so'm edi avval magazinlarda, turish ham qiyin edi. Hozir, do'stlar, zo'r chegirma bo'lib turibdi, скидка tushib turibdi. Eshik televizordan bir dona oladigan bo'lsangiz, yanında bir dona 65lik televizor qo'shib beraman. 65 dyumlik. Qaradi, shu yerda olib berik, ko'rsataman yana. Do'stlar. Ya ko'rsatgan televizorim bor-ku. Shundan bir dona oladigan bo'lsangiz, bir dona 65lik японский Toshiba televizoridan qo'shib beriladi. Bahosini bilasizlar, 7 million, 7,5 million so'm sotilib turibdi. Bir televizor, bir televizor, mayda chuydasi yo'q. Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimiz bo'lsin deydi-ku. Реальный aksiya dedim-ku. Endi yana. Endi do'stlar, qolgan televizorlarga keladigan bo'lsak, 75lik televizor oladigan bo'lsangizlar, buni yanında aksiyasini oladigan bo'lsangizlar, buni bahosini ham aytib o'tib ketamiz. Yanındagi aksiyasini ham aytib o'tib ketamiz do'stlar. Bu televizorlarimiz 9,5 million so'mdan bo'ladi. Plus yanında bir dona televizor qo'shib beriladi. Agar xohlasangiz, yo'q deydigan bo'lsangiz, bir dona hozir sezon-ku кулер qo'shib beramiz. 1 million 500 ming so'm sotilib turgan кулер dan ham bahosini tushiramiz, ham кулер ni qo'shib beramiz. Bor olingana. Bo'lsa xalqa bo'lsin degandik. Bizlar ham aksiyani yana ko'rib tursizlar, qo'ldan kelgancha zo'r chiroylatib qo'yib berib turibmiz. Нереальный emasda, qo'ldan kelgancha deydi-ku. Endi baholarına keladigan bo'lsak, 1 million so'mdan boshlanadi televizorlar, buyog'i ketaveradi, ko'rib tursizlar, har xil televizorlarimiz bor. 32likdan boshlab 98lik размер lar, yana bu tarafda yana 50lik размер larimiz, 65lik размер lar, 85lik размер larimiz, televizorlarimiz bor. Endi bir yeri bo'ladi. Do'stlar, katta televizor 65lik televizor qo'shib berdik, to'g'rimi? Endi bu 85lik ham kichkina televizor emas-ku. Bundan ham qo'shib berasiz degan bo'lsangiz, do'stlar, texnologik kanali mayda chuydatib o'tirmaydi. 50lik ham emas, 55ligidan qo'shib beraman. Olingan. Bir 85lik televizor, bir dona 55lik Monix qo'shib beramiz. Bo'lsa obunachilar bo'lsin. Do'stlar, bu aksiyamiz hammasi bir hafta amal etadi. Холодильник larga qo'yib turgan aksiyalarimiz ham, televizorlarga qo'yib turgan aksiyalarimiz ham. Shuning uchun ulgurib qolamiz. Endi bu yoq tarafga keling, nani tushiramiz. Konsertlarni ko'rsam, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek har xil konsertlar bor. 12likidan tortib har turidan, har tur modelidan bor. Konsertlarni endi turi turina keladigan bo'lsak, dim ko'p. O'ta ko'payib ketgan. Avval masalan bir oshib borsa bir 20 xil, 30 xil bo'ladigan bo'lsa, hozir 500 xili bor. Даже undan ham ko'p bo'lmasa. Bir modelni bir 10 xil modeli bor. Bir konsertni masalan bir 12lik размер, bir firma Artelga keladigan bo'lsak, bir Artelni 12 10 15 xil modeli bor. Dim ko'p. Shuning uchun modellarda adashib ketmanglar do'stlar. Konsert olajakda sababi bu bizlarga ham yozda ham qishda kerak bo'ladi. Yozda sovutish uchun, qishda isitish uchun. Hozir bizada shunday konsertlar bo'lib turibdi. Ko'p konsertlar hozir arzonlab ketgan, ko'p konditsionerlarda motorlar kichrayib ketgan. Коробка 12lik yozilib kelib turibdi, to'g'ri. Lekin ichi 9lik объем ni berib turibdi-da. Uni 12liklik yere qo'yadigan bo'lsangiz, u effekt bermaydi. Shuning uchun konsert olganda shuni yerlarni e'tibor bersanglar do'stlar, xudo xohlasa установка etgandan keyin ham oranda дальше muammo bo'lmaydi. Tezlatib ishlatasizlar. Masalan, ham vaz sotib olib, ham muammo olishlaringiz kerakmidi, to'g'rimi? Vaz olgandan keyin odam hazatib ishlatish kerak, чтоб problema bo'lmavi kerak ichida. Masalan, kim shunday masalan yaxshi konsertlar nalar bo'ladigan bo'lsa, kelsangiz birma-bir доскональный tushuntirib beramiz. Bu yerda yana masalan teri borlar bor, DC invertorlar, A+lar bor. Shu narsalar masalan ko'pisida emblema ham bo'ladi. Yopishgan bo'ladi, ichida chiqmaydi ham tellari. Shunday variantlar ham bor do'stlar, xudo xohlasa kelsangiz biz chiroyli aytib, законный aytib tushuntirib beramiz. И aytilgan narsani ichida xudo xohlasa bo'ladi. Без invertor, invertor degan narsalar bo'ladi. Keyin konsertlarda yana bir aytib o'tib ketiladigan yerlari без invertorlarimiz invertorlarga qaraganda sal kuchliroq tokda ishlaydi va tok расход i sal ko'proq bo'ladi. Farq shu yerlardan farq etadi. И плюс ichida telli, telsiz aytib o'tib ketganimizdek ko'rib tursalar do'stlar, 12liklarimiz ham shu yerda o'zida kamida bir 30-40 tur assortimentlarimiz bor. 18liklarimiz bor, 24liklarimiz bor. Devorlar qo'yiladi. Стоячий variantlarimiz bor bu tarafda. Endi buni qizig'ina keladigan bo'lsak, B televizorlar, konditsionerlar yaxshisini, zo'rini olaman deydiganlar uchun endi, masalan, 4 milliondan boshlanadi. Endi 4 millionlik narsaga bu aksiyani qilib bo'lmaydi, bu narsani tushunasizlar. Yaxshi konditsioner olganlar, yaxshi подарок etib beramiz. Bir konditsioner oladigan bo'lsangiz, do'stlar, yana 50lik ham emas, 55lik televizor qo'shib beraman. Smart, Androiddan, 4K UHD formatda ko'rsatadigan, ikki pulti qoladi ichida. Smart, Androiddan. Bu faqat, do'stlar, aytamanku, 55lik televizor qo'ydik deb turib qo'limizda karnay surnay olmaymiz, baqirmaymiz. Damoqni ko'rib turibsizlar, cho't bermayapti. Baqirish harakat etgan bilan. Bu aksiyadan foydalanib qolamiz. Do'stlar, xudo xohlasa, ulgurib qolinglar. Bu реальный, фактически qo'yilib berilib turgan aksiyalar. Soni va vaqti chegaralangan, do'stlar. Ulgurib qolamiz shuning uchun. Undan tashqari bizada pol avtomatlarimiz bor. Pol avtomatlarimizdan tashqari yangilik bo'lgan telefonlarimiz bor. Har xilandan. Nechki kerak bo'ladigan bo'lsa, telefonlarimiz hammasi qo'shilgan, kelaverasizlar. Endi to'lov tartibidan keladigan bo'lsak, do'stlar, ko'rib turibsizlar, hamma полный обзор etmadik. Сезон versiyani, aksiyani chiroylisi bo'lib turganlarini qo'yib qo'yib, qo'ldan kelgancha qo'yib berdik. So'ngida ya boshida aytib o'tilgandek, aksiya qo'yilsa bo'ladigan narsa bor, qo'yilsa bo'lmaydigan narsa bor. Foydadan kechib zararga girib degan narsa yo'q. Foydasi bilan beriladi. Bunday narsa aytdim-ku, mushuk tekinga oftobga chiqmaydi degan narsa deydi. Kelasizlar, do'stlar, xudo xohlasa, yana chiroylatib aksiyalar bilan beramiz. Foydadan kechmay, zararga girmagan holda. Xudo xohlasa, bu qilib turgan namizni, mehnatimizni bir baholab, layk bosib ketsangiz, ko'proq odam ko'rsa и ular ham foydalansa, xudo xohlasa, sizlarga savobi borib turadi. Endi, do'stlar, qaranglar, bizada to'lov tartibi sizlar xohlagan plastik karta ham o'taveradi. Masalan, Moskvadan turib telefon etsangizlar ham bo'laveradi. Onlayn savdolarimiz bor. Pastda shu yerda nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz, chiqasizlar. Полный no narsa kerak bo'lgan bo'lsa, tashlab beramiz qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa. Uni aytajakim, и keyin bo'lib to'lash tartiblari deydigan bo'lsangiz, bo'lib to'lash tartiblarimiz ham bor. 3 oydan 24 oygacha bor. Gelsangizlar, batafsil uloqdan ma'lumot beriladi, kima nechik bo'ladigan bo'lsa. Masalan, bo'lib to'lov tartibi, masalan, siz bir yil bo'lib to'lay oladigan bo'lsangiz ham, hozir aytib turgan aksiyamiz shu nada amal etadi. Uning uchun, bo'lib to'lash uchun pasportingiz va kartangizni olib kelasiz. Shu bilan история lar tekshiriladi, limitingizga qarab vaj beriladi istaladigan narsa. Оборот qilib turgan plastik bo'ladimi, pensiya plastik bo'ladimi, oylik bo'ladimi, farqi yo'q. Yana buni bir qiziqini aytib ketamiz. Masalan, bizaniki kreditimiz nechik? Kreditimiz shu bir xil summada ketadi. 12 oydan bo'ladigan bo'lsa, shu bir xil summa o'zgarmaydi. Qo'rqmang, kelib olaversangiz ham bo'ladi, xudo xohlasa. Do'stlar, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, kuzatib borasizlar и tez tez chiroyli videolarni bosib turamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, yana layk deydiku, bosib beraverasizlar.